butun Rossiya bo'ylab yuqish hollari ko'paymoqda. Endi u Yevropadagi vaziyati eng og'ir mamlakatga aylandi. Shifoxonalar to'lib ketgan. Bemorlarning aksari emlanmagan odamlar. Hozir shifoxona to'lgan. Har kuni 10% bemor chiqariladi. Yana shunchasini yotqizishga to'g'ri kelmoqda. Bemorlar soni oldingi COVID to'lqiniga qaraganda ko'p. Rasmiylar emlashning past ko'rsatkichidan norozilar. Mana endi ko'proq odamning emlanishiga harakat qilmoqdalar. Tabiiyki, o'zim va yaqinlarimning salomatligi men uchun muhim. O'ylaymanki, vaksina olishimiz kerak. Bo'lmasa COVID-ni yenga olmaymiz. Moskvada qisman karantin tartibi amalda. Muhim oziq-ovqat do'konlari va dorixonalarninggina faoliyatiga ruxsat berilgan. Shaharning asosiy temir yo'l bekatlarida maxsus xizmatchilar maxsus kiyimda yo'lovchilar kelishidan oldin bekatni dezinfeksiya qilmoqdalar. Prezident Putin shanbadan mamlakat bo'ylab ish joylarini yopishga farmon berdi. Biroq aksar rossiyaliklar to'langan ta'tildan sayohat maqsadida foydalanishga qaror qildilar. Sayyohlarning oqimi juda katta. Biz taklif qilayotgan hamma yo'nalishlarda narx-navo ko'tarilib ketdi. Karantin bo'lgani uchun odamlar ketishayapti. Честно, не страшно. To'g'risi, qo'rqinchli emas. Hamma narsa. Mehmonxonalarning ham narxi baland. Bu mening bu yildagi birinchi ta'tilim emas, 5-inchisi. Ular qoidalarga rioya qilishyapti. Bunga qo'shimcha, men emlanganman. U to'la asramasa ham yordam beradi. Shunday ekan, hammasi zo'r bo'ladi. Kreml bir muddat sayohatni taqiqladi, lekin hozir faqat ogohlantiryapti xolos. Aftidan bu chaqiriqqa quloq solayotgan odam kam. So'nggi so'rovga ko'ra, rossiyaliklarning 1/3 ish joylari yopilgan kunlari sayohatni rejalashtirganlar.